Do'st tanlashda juda ko'p adashdim. Ular meni ko'p aldashdi. Bildim, onamdek hech kim do'st bo'la olmaydi. Dushmani o'tqizib to'g'riga, choy bilan ko'nglini oladi. Dunyoda tengi yo'q inson bor, bu biling mehribon onadir. Gohida ish dedik, gohida yumush, gohi bolam dedik, gohida turmush. Unutdik eng ulug' g'animatlarni. Ona diydoriga kechikib keldik, yo'qladik do'stni ham, birodarni ham. Ko'p bo'ldi ko'nglimiz olgan muttaham, bizni ko'p o'ylagan o'zlaridan ham. Ona diydoriga kechikib keldik. Dasturxon to'rida o'tirdik inim, onamga ilinmay to'ydirdim qornim. Yonida o'tmabdi biror bir kunim. Ona diydoriga kechikib keldik. Qilgan xatolaringiz uchun mendan kechirim so'ramang. Sizni Alloh kechirsin. Otajonim, mehribonim otam mana. Ta'rifiga topolmasam arzirli so'z, yozolmasam otam haqda she'rlar sira, bitolmasam padarimga bir shirin so'z. Nima qilib yuribman, men shoira. Jannatlardan kelganmikin jannatligim, ildizlari mustahkamim chinorginam. Asrar doim oilasin qo'rg'on bo'lib, g'ururlari ko'kni o'pgan minorginam. Otajonim, mehribonim otam mana.